7 oylardan keyin unda masjid ishlardim, Qur'on o'qib o'tirsam, soat 11lar bir yigit kirib kelyapti. Gavdalik shu Muhammad Aliday bor. Qo'lida haligi braslet, moxlarda tros, va kalitni o'ynatib kirib kelyapti bir allambalo jipda. Keyin keldi, kim bu yerda qora aka dedi. Men aytdim, imomni so'rayapsizmi dedim. Ha, imomni so'rayapman. Hozirchaman dedim. Nima gap, nima xizmat dedim. Dadamlarning mazzalari bo'lmayotgandi, bir Yosin o'qib qo'ysazmi dedim deydi. Men aytdim, men hech bir dam solganlarimni tuzalib ketganini eslay olmayman dedim. Shundan normalniy odamlarga boring, o'sha olib boring, dam soldiring dedim. Ulgurmasligimiz mumkin dedi. Og'irmi dedim, ha dedi. Peshingacha ulguramizmi dedim. Qayerda dedim, falon joyda. Bo'lmasa ketdik peshingacha borib ket. Borib bir 3 etaj uy, yevro remont, hammasi chiroyli. Qo'liga kirdik. Bundoq ichkari kirsak, hojatxonani anqib turibdi, hidi sasib turibdi. Endi bu yerga bolalar o'tirgan bo'lsa, nevaralar hali qaramadimi, otasi bilan ovora bo'lib deb, endi unga beparvo bo'ldim. Ichkari kirdik, yana ichkariga bitta xonaga kiruvdik. Hidga chidab bo'lmaydi, hatto to'nim bilan mana shundoq qilishgacha bordim. Dimoq mana shundoq. Shunda ham chidab bo'lmayapti. Hech kim yo'q. Mana shu yerda stolda mana o'tiribman. O'tirdim. Auzubillahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin deb Sura Fotihani birinchi oyatini o'qib shundoq qani kimga dam solyapman ekan deb bundoq qarasam, 7 oy oldin qaysi gunohim uchun namoz o'qishligim kerak degan odam yotibdi. Ko'zim bilan ko'rganim. Axlatiga qorishib, hamma yog'iga chapilagan, yuzi ko'zi hamma yog'iga chapilab, shunaqa jala bo'ron qilib so'kishni boshladi. O'g'illarni so'kyapti, qizlarni, keyin meni ham o'tdi, sani ham onangni falon tugun deb. Men mana shu o'tiribman, alhamduni qidiryapman, ar-Rohmanir Rohim yo'q. Go'yoki Fotihani bilmayman, esdan chiqarganman, xayolimda yo'q, umuman kelmayapti. U so'kayotibdi, men yig'layapman, alhamduni qidiryapman, ar-Rohmanir Rohimni qidiryapman.